Assalomu alaykum Aralash TV kanali obunachilari. Bugun ham men sizlarga yangi video qilishga harakat qildim. Bugungi videomiz foydali video bo'lib hisoblanadi. Ko'proq like bosishlaringizni iltimos qilib so'raymiz. Like bosgan qadrdonlarimizga esa minnatdorchilik bildiramiz. Kanalimizda hali ham mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Eng qiziqarli yangiliklar bizning kanalda. Uzoqlashmang. 1-avgustdan so'nggi import mashina narxi qancha bo'ladi? Ekspertmen aksiz solig'ining bekor qilinishi va utilizatsiya yig'imining joriy etilishi import yengil avtomobillar qiymatiga qanday ta'sir ko'rsatishi haqida ma'lumot berdi. Yengil avtomobillar misolida import qilinadigan transport vositalari narxi qanchaga o'zgarishi norma ekspertmenlari ma'lum qildi. Deylik, hajmi 1000 kub santimetrdan ortiq bo'lmagan dvigatelga ega avtomobilning narxi 6000 dollar. 2020-yil 1-avgustga qadar bojxona to'lovi 3240 dollar. Avtomobil o'rtacha narxining 54% ni, aksiz solig'i 1920 dollar. Avtomobil o'rtacha narxining 32% ni, QQS solig'i esa 1674 dollar. Avtomobil o'rtacha narxining bojxona to'lovi va aksizining 15% ni, bojxona yig'imi 25 dollar. Utilizatsiya yig'imi 0%. Shunda jami rastamochka to'lovi 6859 dollar bo'lib, avtomobilning oxirgi narxi 12859 dollarni tashkil qiladi. 2020-yil 1-avgustdan keyin bojxona to'lovi 3240 dollar, avtomobil o'rtacha narxining 54%, aksiz solig'i 0, QQS solig'i 1386, avtomobil o'rtacha narxining bojxona to'lovi va aksiz solig'ining 15%. Bojxona yig'imi 25 dollar, utilizatsiya yig'imi 659 dollar. Shunda jami rastamochka to'lovi 5310 dollar bo'lib, avtomobilning oxirgi narxi 11130 dollarni tashkil qiladi. Farq 1549 dollar. Shu bilan birga hajmi 3000 kub santimetrdan ortiq bo'lgan, 3,5 kub santimetrdan yuqori bo'lmagan dvigatelga ega avtomobilning narxi 30000 dollar. 1-avgustdan uning narxi 6740 dollarga arzonlashadi. Shunday qilib, 1000 kub santimetrgacha bo'lgan hajmli dvigatelga ega avtomobillar narxi 12% ga, 3000 kub santimetrdan ortiq bo'lgan, 3500 kub santimetrdan yuqori bo'lgan hajmli dvigatelga ega avtomobillar narxi esa 10% ga arzonlaydi. O'zbekistonda yengil avtomobillar misolida import qilinadigan transport vositalari narx utilizatsiya yig'imi va aksiz solig'ini hisobga qanchaga o'zgarishi norma ekspertlar tomonidan hisoblab chiqdi. Aksiz solig'i import mashina narxiga qanchalik ta'sir etadi? Importyor kompaniya direktori bilan suhbat. Prezidentning tegishli qarori bilan 2020-yil 1-avgustdan boshlab 8701 traktorlar, 8702 10 yoki undan ortiq kishini tashishga mo'ljallangan motorli transport vositalari, 8703 yengil avtomobillar va 8704 yuk tashishga mo'ljallangan motorli transport vositalari TIF-10 kodlar bo'yicha transport vositalarini olib kirishda amalda bo'lgan aksiz solig'i stavkalari bekor qilinadi. Bundan tashqari 1-avgustdan utilizatsiya yig'imi stavkalari va utilizatsiya yig'imi to'lanadigan g'ildirakli transport vositalari ro'yxati tasdiqlandi. Transport vositalarini erkin muomalaga chiqarish import bojxona rejimida rasmiylashtiradigan jismoniy va yuridik shaxslar yoki O'zbekiston hududida sotiladigan g'ildirakli transport vositalari, o'zi yurar mashinalar va ularning tirkamalarini ishlab chiqaradigan, yig'adigan, tayyorlaydigan jismoniy va yuridik shaxslar utilizatsiya yig'imi to'lovchilari hisoblanadi. Import mashinaga aksiz solig'ining bekor qilinishi va utilizatsiya yig'imining paydo bo'lishi narx-navoga qanday ta'sir etadi? Avtomobil bozorida qanday o'zgarishlar kutilmoqda? Bir necha markadagi xorijiy avtomobillarni import qiluvchi Rudel kompaniyasi bosh direktori Doniyor Davlatyarov bilan suhbatda shu haqda so'z borgan. O'zbekistonda import qilinuvchi mashinalar bir nechta turlarga ajratilgan. Masalan, yengil va yengil tijoriy turdagi avtomobillarni import qilish uchun qanday to'lovlar joriy etilgani haqida gaplashsak, Rossiya, Qozog'iston, Belarus va Ukrainada ishlab chiqarilgan mashinalarni import qilishda davlat boj to'lovi 0 ga, aksiz solig'i esa 2% ga teng.
Importdagi aks solig'ining bekor qilinishi ularga katta ta'sir qilmaydi. Boshqa davlatlarda ishlab chiqarilgan mashinalarning importi uchun 30% davlat boji o'rnatilgan. Bundan tashqari motor kuchining har bir santimetr kub uchun haq to'lanadi. Bunga aks solig'i ham hisoblangan. U ham dvigatel hajmiga qarab to'lanadi. Import mashinalar to'lovining 60% ni davlat boji tashkil etadi. Aks solig'i esa 30-40% ni tenglashadi. Bundan tashqari alohida shaklda QQS to'lanadi. Shunda RF Qozog'iston va Ukrainada ishlab chiqarilgan mashina bo'lmasa, aks solig'i bekor qilingani tufayli narxdan 30% kamayishi mumkin deydi u. Rossiya, Ukraina, Qozog'iston va MDHdagi boshqa mamlakatlar ishlab chiqarilgan avtomobilning ishlab chiqarilganligi CT1 sertifikati bilan tasdiqlanmasa, ulardan boj to'lovi undiriladi. Davlatyarov ma'lumotiga ko'ra, qo'shimcha imtiyozlarsiz O'zbekistonga import qilinayotgan mashinalar orasida Rossiya, Ukraina va Qozog'iston ishlab chiqarilgan mashinalar yetakchilik qiladi. Ularning importdagi ulushi qariyb 88% ga teng. Shu tufayli shu paytgacha import qilingan mashinalar narxida keskin tushish kuzatilmaydi.